Eng arzon Vodiy kanalida yaxshi Nexia 3 qidirib yurganlarga chiroylisidan kelib qoldi. 2020 yil ishlab chiqarilgan, to'rtinchi pozitsiya, avtomat коробка Nexia 3 avtomobili. Holatlari chiroyli turibdi. Bitta yarimta mana unaqa kosmetika, ozgina kosmetika qilgan joylarini ko'rdim. Qayerda yana? Shu nomiga shu рихтовка qilib kosmetika qilingan ikkita joyini ko'rdim. Lekin mashinani holati, turishi chiroyli. Ballonlar o'rta holatda, tushirib almashtirib yuborsalaring bo'laverar ekan. Xo'p, salonlarini ko'rsalar bo'ladi. Обшивка, чехол qilingan mana. Чехол larni qaranglar, pokiza turibdi. Faqat mana shu yerda nimadir tomibdi, ko'rsatib qo'ymasam ko'ngil tinchimaydi. Deflektorlar bor ekan. Mana qaranglar, o'zini заводской чехол lari zo'r turibdi. Orqalari ham mana. Потолок lari ham pokiza. Propan gazlari bor ekan. Пробег i 160 ming kilometr ровно. Esdan chiqib qoldi. Yana qarab olyapman. 160 ming ham propanlari bor. Bitta mana shu bagajda nomer tagida ozgina пятно si bor ekan. Qolgan joylari top toza ekan. Hamma yo'g'ini yaxshilab tekshirib olsalar bo'ladi. Narxi ham zo'r bo'ldi. 7600 ga berib yuboriladi. Ishonchnoma ham qilib beriladi.